Hozirgi go'sht osmondan tushadi deb o'ylayapsanmi? Yo'q, yo'q, osmondan tushmaydi, xavotir olma. Nimani kutib turibsan? Videoni o'tkazib yuboraver, osmonda hech nima yo'q. Reels ko'rishni davom etaver, baribir tushmaydi. Eh. Haliyam shu yerdamisan? Ey xudoyim, osmonda hech nima yo'q. Nimani kutyapsan? Vaqtingni bekor sarflayapsan, baribir o'tkazib yubor. Mana qara, hozirgacha tushmadimi, keyin ham tushmaydi. Hech narsa tushmaydi.